Assalomu alaykum, o'zim aka uka opa singillarim Qirg'iziston O'sh shahrida bugun zo'r uyimiz bugungi kunda sotuvda do'stlar. Lokatsiyalari ham juda yaxshi joyda ekan do'stlar. Azizlarim, bu lokatsiyamiz Qirg'iziston O'sh shahri. Bu tomondan kelsanglar do'stlar, Navkatskiy tomondan Ashxabadskiy ko'chasi bor. O'rus Ko'ristoniga ketadigan shu yerdan Ashxabadskiydan shunday o'ngga burilsanglar biz xonadonimiz do'stlar Muhammad Ali G 89-raqamli. Bu tomondan kelaman desanglar do'stlar, Rudaki maktab tomondan kelsanglar bo'ladi. Oldimizda maktab, sadik, hamma kommunikatsiya bor. Do'stlar, bu 4,5 soatlik xonadonimiz 7 xonadan iborat. Do'stlar, plus kuxnyasi bor, plus tandirxonalari bor, banya, hojatxona. Hozir sizlarga bir chekkadan ko'rsatib chiqamiz. Juda ham zo'r uylar do'stlar. Ozgina remont talablari bor. Azizlarim, robotdan kirganimizda 10 tomonimizda mana Bismillahirrohmanirrohim do'stlar, sizlarga ko'rsatishni boshladik. Yengil obzor qilamiz. Mana mayerimizga berib qo'ygan ochiq so'ri, ochiq ayvon. Mana zalimiz ekan do'stlar, mashalloh, mana qaranglar do'stlar. Bitta yengil ovqatini qo'yib turib, mazza qilib, to'y kunda xudolar o'tirib mazza qiladigan robotdan kirganimizda 10 tomonimizda birinchi xonamiz bo'lyapti do'stlar. Mana birinchi xonamizni ko'rib chiqdik. Mana bu ikkinchi xonamiz. Jinday ozgina remont talab ekan, jinday kosmetika qilish kerak ekan. Kelaning do'stlar. Kirganda bu yerda mana bitta eshikdan 3 xonaga kirib ketsak bo'ladi ekan do'stlar. Keling kabelar yengil. Mana bu 6-xonamiz do'stlar, spalniyamiz ekan do'stlar, qaranglar. Juda ham chiroyli, juda ham shinam, yangi remontlarda. Azizlarim, ketdik sizlar bilan birgalashib kuxnyamizni ko'rib chiqamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Voy mashalloh, mana samovarlarda bo'lar edi, mana bu o'choqlar qarang. Juda ham baland, zo'r kuxnya ekan. Aka-uka opa singillarim, men kuxnyadan chiqdim mana. Kuxnyadan tandirxonaga chiqsanglar bo'ladi ekan do'stlar. Bu ham juda did bilan qilingan ekan. Azizlarim, o'zingizlar kelganinglarda, kelganinglarda mana bu tay o'tinxona ekan do'stlar. Mana yerda bunday qilib cherdaklarga ham chiqib ko'rasizlar. 100 marta eshitgandan kelib 1 marta ko'rgan yaxshi. Bu hojatxonamiz ekan, sanuzurimiz mana mayda ruskiy banya do'stlar, mana qaranglar. Rossiyalarda ko'rardim mana shunaqa chiroyli banyalarni. Azizlarim, xonadonlarimizni ko'rdik, azizlar. Sizlarni ko'p kutilmasdan narxini aytkim kelyapti do'stlar. 4,5 soatlik yana qaytarib aytyapman. 7 xona plus kuxnya, tandirxona. Keling, mana suvlarni berib qo'ygan ekan, naporlarni qaranglar. Juda ham zo'r lokatsiya bu yerlar do'stlar. $180,000 ozgina kami bor deyapti do'stlar, shoshilamiz. Zo'r lokatsiyada. Azizlarim, murojaat uchun raqamlarni yozib olamiz. 0551 bilan 008383. Qaytaraman do'stlar. 0551 bilan 008383. Do'stlar, 100 marta eshitgandan kelib 1 marta ko'rgan yaxshi. Kelinglar, ko'ringlar.